1906-yilda chiqarilgan. Sizlaringiz 1900lar qanaqa buni? Yo'q emas. Obunachilar o'rniga men kelishaman. Bo'ladigan narxini ayting. Motor, motor, motor bo'lmaydi. Portga suyaklarda yo'roqlari yo'qmi? Qayda motor? Adovlar yaxshimi? Qo'ma yo'q, uzroq ovoz bormi? To'g'risini aytaverasiz. 279. 40. 40 singan yo'roq joylari yo'qmi? Bo'ldi, yuribdi-la. Qancha gaz? Yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi to'rt afirmatlarda muammosi yo'qmi? Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana birinchi avtomobilimiz Jiguli VAZ 2111 avtomobili 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska polniy holatda bo'lgan. Balonlari o'rta holatda. Oga zadniy mos korobkalar yaxshimi? Kamchiligi yaxshi. Motorlari zo'r. Kamchiligi bo'lsa ayting to'g'risini. Yo'q, kamchiligi. Kamchilik yo'qmi? Yaxshi holatdami? Oz yo'qmi zadniy mos korobkada? Yurgan yo'li aylangan ha baribir. Eski mashinaku. Aylanib. Aylanib ketgan ha. 13 million. Qancha deyapsiz mashinani? 13 million. 13 million so'm. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi. Haydovchilar yaxshimi? Motor avtol yemaydi, o'ka? Korpusda yo'roqlar yo'qmi? Yo'q. Yaxshi holatdami? Taglari butunmi? Kapron gaz balonmi? Taglari butun ha. Oka kapron gaz balon ekan. Kelish qolinsa temirga almashtirib berasiz. Kelish qolinsa. Qancha deyapsiz bo'ladigan narxini? Bo'ladigan narxini 7 million. Yo, unaqa emas. 7 million 8 million orasida kelish qolasizmi? Qancha atrof kelishadi? 10 dan desa baland. 10 dan balandroq. 10 dan pastroq deng, aka. Barakaga savdo qilib qo'ying endi. Oladigan odam bor. Telefon qilishi, naqd pul bo'yicha men bilan kelishing, bo'ladiganroq narxini. 10 atrofida gapiradi. 10 atrofidami? 8-9 ga bo'lmaydi. 8-9 million ham yaxshi bir bo'ladi lekin. Demak, 10 million atrofida kelishib qolasiz. Telefon raqamingiz 404-93-04-05-24. Rahmat aka, sog' bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz VAZ 2106. Yili necha yil o'ka? 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi splashnoy bo'lgan. Balonlari o'rta holatda. O'ka, buni motorlari qanaqa? 11. 11 motormi? Yaxshimi motorlari? 1 gram avtol yemaydi. Avtol yemaydi. Haydovchilari yaxshimi? Yaxshi. Ovoz yo'q, akkumulyator. 1 gram ovoz. Akkumulyator. Yaxshi. Yaxshimi? Zavet qilsa oladimi bittadan? Bo'ldi, ko'rsatma qo'yavering. Lavzingizga ishonaman. Ha, bo'ldi, ishondim. Oka, zadniy mos korobkasi yaxshimi? Ovoz yo'q ha. Zadniy mos korobkasi ovoz yo'q. Qancha deyapsiz oka buni? 23 million. Polilar ham yaxshi ekan. Barib yurgan yo'li aylangan bilan. Demak, temir gaz balon. Taglar butun ha, aka. Ko'ravering, aka. 93-chi. Aka, bo'ladigan narxini qancha deyapsiz? Bo'ladigan narxi oxirgisi. Qancha deyapsiz? Bozor biletda 17 million qilishdi. 17 million qilishdi, bermadingiz. Yo'q. 17.5 ga berasiz. Endi ko'ramiz, keyin oladigan bilan. Demak, kelishilgan holatda 17.5 million atrofida kelishib qolamiz. Yo'q, unga ko'y, endi bilmayman, oladigan kelsa o'sha bilan gapiraman. Xo'p, kelishilgan holat. Telefon raqamingiz? Nimaga internetga chiqaradi? Telefon raqamingiz? 599 90 li. 599 51 39. 51 39. Rahmat, sog' bo'ling aka. Mana ko'rib turgan mashinangiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan 06 avtomobili.
18 millionga sotildi hozirgina. Navbatdagi avtomobilimiz Jiguli VAZ 2106 1987 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi polni holatda bo'lgan. Balonlari yangi. Oka motorlarda muammosi yo'q buni. Haydovchisi yaxshimi? Avto yemaydimi? Qancha? Nech foiz? Nech foiz avto yeydi? Demak, ozgina avto yeydi, ozgina rasvoti bor, ha? Akkumulyatorchi? Yangi. Yangi, muammosi yo'qmi? Qishda muammo qilmaydi. Oldi orqasidan kalta yemagan ha mashina? Bilmayman. Korpusda, korpusda yorug'lar yo'qmi? Korpus yorug'lar yo'qmi? Zadni mos korobka. Yaxshi. Ovoz yo'q? Agar ozroq ovoz bo'lsa aytavering. Qancha deyapsiz oka buni? 18 million kami bor. Demak 5 million kami bor. Qancha kami bor? Yurgan yo'lda to'xtadimi? Aylanganmi? Yo'q, men bilmayman, bir yerini ilgari olganman. Men temir gaz balon. Zapas balonlar yo'q ekan-a. Taglari yaxshi. Burg narxini qanchaga berasiz? Qancha atrofda kelishamiz? 12-13 million atrofida kelishib qolamizmi? Yomon narx bo'lgani yo'q. Bozor narxida. Hozir holatdagi mashinalar narxida 14 dan tepada gapirishadi. 14 milliondan tepadami? Ozgina balandroq emasmi? Oka yo'lda qilib berasizmi? 14 ga bermaganman. 14 millionga bermadingiz. 14,5 millionga berasiz. Xudo xolasi, barakaga savdo qilib qo'ysangiz, telefon raqamingiz 94lik. 94lik 501 501 4202. 4202 aka, rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz Jiguli VAZ 2101. 1979 yilda ishlab chiqarilgan, to'liq holatda kraska bo'lgan. Balonlari o'rta holatda. Balon yangimidi? Motorlar qanaqa buni? Yo'q, yemaydi. Maftul yemaydimi? Haydovchi yaxshimi? Akkumulyatorchi? Akkumulyator yangi kelgan. Almashgan joyi yo'q mashinan? Almashgan joyi. Almashmaganmi? Yo'q, endi tepilgan. Korpus butunmi? Yo'riqlar yo'qmi? Oka, zadni mos korobkasi muammosi yo'qmi? Ovoz yo'q, ha? Hozirroq ovoz bo'lsa aytavering. Qancha deyapsiz narxini? Narxini qancha deyapsiz narxini? 17 million. 17 million kam bor. 5 million kam bor. Temir gaz balon, zapas balonlar bor. Taglari butun. Xo'p, bo'ladigan narx qanaqa? Bo'ladiganini kelishtiramiz. Endi o'sha. Yo'q, bo'ladigan narxini aytasiz. Obunachilar o'rniga men kelishaman. Bo'ladigan narxini aytsangiz, siz bo'ladigan narxini aytganingiz uchun naqd pul bo'yicha sizga telefon qilib, kelisha olmaydi-ku. Rossiyadan turib qanaqa qilib kelishar? Shuning uchun siz bo'ladigan narxini aytsangiz, o'sha bo'yicha gaplashishadi. Bo'ladigan narxi. Demak, bo'ladigan narxi oxirgi narx 15 million. Undan kamaytirmaysizmi? 12-13 millionga bo'lmaydimi aka? Yaxshi narx bo'ldi lekin. 15 milliondan 1 so'm kami yo'q. Yo'q. Telefon raqamingiz 260 63 30. Aka, rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Jiguli avtomobilimiz 1983 yilda ishlab chiqarilgan, to'liq holatda kraska bo'lgan. Balonlari o'rta holatda. Motorlar yaxshi bo'ladimi? To'liq holatda remont bo'lganmi? Muammo yo'q, motor aktual yo'nalgan motor. Haydovchilar yaxshi. Akkumulyatorchi? Oldi orqasida kalta yemagan bo'lsa? Korpus suyaklarda yoriqlari yo'qmi? Yo'q, butun ham o'shlar. Oka, zadni mos korobkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Keyin xijolat qildirmaydimi? Garantiya berasizmi? Beraman. Yurgan yo'li aylangan baribir, eski mashinalar-ku. Ha? Qancha deyapsiz?
17 million. 17 million. Kapron gaz baloni ekan, ha? Demak, o'zgina xarajatlar bor. Yo, temirga almashtirib berasizmi? Almashtirib berasizmi, kelishib qolinsa? Qancha deyapsiz oxirgi narxini? 15 ming. 11, 12 ming atrofida kelishib qolmaymizmi? Okey, barakaga savdo qilib qo'ying, yo'lda qilib bersangiz, biz xursand bo'lamiz. 13 million qilib berasiz, undan kami yo'q. Telefon raqamingiz? 93 yil. 676. 17. 31. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi Jiguli avtomobilimiz. VAZ 2101. 1974 yilda ishlab chiqarilgan, to'liq holatda kraska bo'lgan. Balonlari yangi. Hech qancha yurmagan balon. 4 ta balon ham bir xil, ha? Oga, motorlar yaxshimi? Motor yangi remont. Yangi remont bo'ldimi? Avto yemaydi-da motor. Hadovlar yaxshimi? Hadovlar. O'ziniki motor. Almashgan yeri yo'qmi? Akkumulyatorchi. Akkumulyator ham yo'q. Korpus suyaklarida yoriqlari yo'q. Singan joylari yo'qmi? Oga, zadniy mos korobkasi. Ovoz yo'qmi yo uzoq ovoz bormi? To'g'risini aytaverasiz. Ovoz yo'qmi? Yurgan yo'l aylangan bir-bir. Yuzdaki ovoz chiqishi mumkin mostda. Ozgina ovozi bor. Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 18 million. 18 million kam bor-a? Kami qancha? 15 millionmi? Yo 13 millionmi? Taglar butunmi? Qancha deyapsiz? Oxirgi narxi. 18 oxiri 13 million. 13 million baho qildim. Qancha deyapsiz aka oxirgi narxini? 15 million oxiri. 15 million oxirgi narx 13 millionga bermaysizmi? Yaxshi narx bo'ldi lekin. Aka barakaga savdo qilib qo'ying, 13 million. Bal 13 yarim million. Oxirgi narxi 15 million. Unda 1 so'm ham o'tib bermaysiz. Telefon raqamingiz? 279 4489 ha. Oka, rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi Jiguli avtomobilimiz VAZ 2106. 1988 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari o'rta holatda. Oka, buni motorlari o'zinikimi? Almashmaganmi? 03 motor, ha? 03 motor almashgan. Hadovasi yaxshimi? Hadovasi yaxshi. Motor avtol yemaydimi? Yo'q. Holatlar yaxshimi? Yaxshi. Akkumulyatorchi? Akkumulyator ham yaxshi. Yaxshi holatdami? Bu mashina orqa oldidan kalta yemaganmi? Yemagan. Singan, yoriq joylari yo'qmi? Yo'q. Bo'lsa ayting. To'g'risini aytish kerak, o'zingiz bilasiz, savdoda. Kelib ko'rsa xijolat qildirmaydi, ha? Zadniy mos korobkasida ovozi. Nech foiz? Umuman yo'qmi? Aniqmi? Buni ko'rasizmi? Ya, o'zlari kelib ko'rishin. Yurgan yo'l aylangan baribir, ha, bular. Hozir bo'lmaydi. Qancha deyapsiz? 20 million kam bor. 20 million kam bor. 12 millionga berar gazda. Temir gaz balon, ha? 80 TL. 80 TLmi? 100 TL'lik emmez. Demek ki 100 TL'ye koymadın, ha? Hayır, 80 TL'de yürüttün, ha? Kaçı gaz, kaçı yürüdü bu gazda? 200 kilometre. 200 kilometre yürüdüm? 200 kilometre yürüdüm. Kaçı diyemsin, böyle diyorsun arkın? Kilişik ama, valla. Kilişik, ben bilen kilişik bana. Ya bu. Ben obun açıyla onun oranı gel, kilişim ben. Kaçı diyemsin, barakaya soğuda kalemiz. Ola diyorsun, nakt, odan bor. 17 milyon, okurgun arkın. 12 milyon gen beri yaptı, yılda kalın. 13 milyon. 12 milyon demedim. 13 milyon som naqd. 13 milyon som naqd olas. Telefon qilib, telefon orqali. Yo'q. Qancha deyapsiz? Oxirgi narxini ayting. 17 dan 1 som kamaytirmaysizmi? Telefon raqamingiz? 642. 642. 35 31. 35 31. Rahmat, sog' bo'ling. Mana navbatdagi avtomobilimiz
Jiguli Vaz 2111 1977 yılı işlep çıkarılgan. Balonları orta holatda. Okey bunun motorları. Kraskası tolu holatda bugün ha? Tolu holatda bulgan. Motor 03 motor mu? Hadi o ise yakışı mı? Hafta öyle yemeydim. Özgün'e yese ayıta yürüyün. Gaz kısabı özgün'e iyi daha barbar. Yok yemeydi gaz. Gabi yok lakin zor maşine iken. Çünkü özgün terip çıktım ben ama. Almaşkan yerleri bırakın da. Maşine terip gansı. Zatni moz karop kese. Zatni moz karop kese oğuz yok mu? Mosta var özgün. Mosta özgün'e oğuzu bor ha. Oradan var. Yürgen yülü aylan gene barbar. Demek demir gaz balonu. Kaç diye yapsınız? 18 milyon. 18 milyon sal yolda kalın. Yıl yem eski iken polnik raske bölgen. Yolda kalemiz. Demek yolu da kalsak 11 milyon. 11 milyon. Yaşın artık oldu. 11 milyon, 12 milyon ge hazır bu halatte Jiguli avtomobilini bir yap. Kaçı gibi veririz? Oğur gün arkını kaçı gibi yapsın? 15 milyon. 15 milyon, bundan ötmezsin. 14 milyon nakt. Minisab oldu, gaz köyü bunge, başka hiç bu arası. Hiç kanak arası ot yok ha? 15 milyon son. Telefon rakam ingiz? 93. 946. 946. 68. 68. 69. 69, rahmet sağolun. Bana nabattaki avtomobilimiz? Jiguli Vaz 2106 1991 yılda ishlab chiqarilgan. Kraskasi to'liq holatda bo'lgan. Balonlari o'rta holatda. Oga motorlari o'zinikimi? 06 mi? 03 mi? 03 motormi? 03. Akkumulyatorchi? Yaxshi holatda akkumulyator. Motorlar yaxshimi? Hatto bo'lsa yaxshimi? Avtol yemaydimi motor? Oldu orkasına kalta yemeğen maşina. Orkadan özgünü yiyken mi? Hiç mi oydu? O kırılı almışken. O be zatni moz karop köste oğuz yok mu? Yok. Yakşı mı? Yok. Muammoz çıkmaydım ki. Kançı da yapsın la? 28 milyon. 28 milyon? Demek ki sizki kımmat. O da gün köreleri. Toşken rakam eken ha? Afirmatlarda muamması yok mu? Ali gaz ornamagan benzin ha? O da harcatlar bu arada. Afirmat gaz ornatış gereği. Yolda kalemiz mi? İşte uzunmun onda. Numar 90 buldu. Toşken'e böyle bir anasını var. Muamması yok mu? Afirmatlarda? Hop, kançı diye yapsa okur gün arkını. Okur gün ark. 12 milyon, 13 milyon atrof geliş kolamız mı? Maşinele ark anca kayıt polun. 28 milyon anca balan da ayıt yapsa, doğru. Devon, devon arkını ayıt yapsa. Bütün uruğulayır esiniz, bu yüzden. Ya bütün maşinele köp. Demek okur gün arkı. Kançı? 26 milyon da bir sum kam aytırmaz. Telefon rakamınız? 93 93 493 63 93 rahmat sağ bo'ling. Mana navbatdagi Jiguli avtomobilimiz 1983 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi to'liq holatda bo'lgan. O'qa qochib turasizlar. Balonlari o'rta holatda. O'qa buni motorlari injektor ekan ha? Ha. Qanaqa? Yaxshimi? Yo'q. Avtol yemaydimi? Hadi o'zi yaxshimi? Akkumulyatorlarchi? Yaxshi holatim. Mashina orqa oldan kaltak yemagan? Buni zadni moz korobkasi yaxshimi? Yaxshi, ovoz chiqdi. Muammosi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, hozirroq ovoz bormi? Yo'q, ovoz yo'q. Ovoz yo'q ha? Yo'q, qanchi deyapsiz? Oka narxini qanchi deyapsiz? 20 million kami bor. Kapron gaz balon ekan ha? Ha, temir qilib beramiz, pulga kelsa. Pulga kelsa temir qilib berasizlarmi? Oxirgi narxi? Qanchi deyapsiz?
Temir qilib bersangiz, oxirgi narxi? 20 million. 20 million. Undan kam aytmaysizmi? Kelishib. Yo'lda qilib bering. 13 million, 14 million atrofida kelishib qolaylik. Yo'q. Barakaga savdo qiling. Oxirgi narxini qancha deyapsiz? 20 million. 20 million undan kam yo'q. Telefon raqamingiz? 366 366 91 366 83 82. Rahmat, sog' bo'ling. Navbatdagi avtomobilimiz Jiguli VAZ 2103 1981 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari o'rta holatda. Oga motorlari yaxshimi buni? Motor avtoli yemaydimi? Hadovlar yaxshimi? Akkumulyatorchi? Yaxshi holatda. Qancha deyapsiz narxini? 25 million. Salonlari. Oga, kamaytiramizmi? Qancha atrofda kelishamiz? Zadniy mos korobkasi yaxshimi? Ovoz yo'q ha? Almashgan joyi yo'q. Yo'q. Mashina urilmagan-a? Temirmi, kapronmi? Kelishib qolinsa almashtirib berasizmi? Taglari butun-a? Ha, butun, hamma. Shundoq holatda sotasizmi? Ha. Oxirgi narxi? Qancha atrofda kelishamiz? 13 million, 14 million atrofida kelishamizmi? Yo'q, yo'q. Qancha atrofida kelishamiz? Yomon narx bo'lmadi lekin. 19 million. 19 million oxirgi narxi. 15 millionga ham bo'lmay. Yaxshi narx bo'ldi lekin aka. Yo'lda qiling. Demak, 1 so'm ham kam yo'q. Telefon raqamingiz 91 358 82. Rahmat, sog' bo'ling aka. Mana navbatdagi avtomobilimiz Jiguli VAZ 2106. Tomdan pastda kraska bo'lgan. 1984 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yangi holatda. Oga, motorlar yaxshimi? Avtol yemaydimi? Yemaydi. Hadovlar yaxshimi? Oldi orqasidan kaltak yemaganmi? Yo'q, yo'q. Akkumulyator yaxshi? Yo'q. Yorilgan, singan joylar yo'qmi? Yo. Almashgan? Yo'q, yo'q. Qancha deyapsiz o'ka narxini? 22 million. 22 million kami bor. Zadniy mos korobkasi. Yo'q. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Qancha kami bor? 20 million sotib olaveraman. 20 million, 2 million kami bor xolosmi? 2 million mi? 8 million, 7 million kami bor deng, aka. Nimaga bekorga deysiz? 17 million, 16 million pul emasmi, aka? Temir gaz balon, zapas balonlar bor. Qancha qilib berasiz oxirgi narxi? Epa. 16 million, 17 millionga ham bo'lmaydimi? Yo'q, bozor narxini bilganim uchun yo'lda qilib aytayapman. 12 million, 13 millionga ham o'z topsa bo'lyapti, endi mayli. Holat yaxshi bo'lgani uchun yo'lida qilib 16, 17 million deb aytayapman. Bo'ladigan narxini aytsangiz, o'sha naqd bo'yicha naqd pul bilan gaplashsin. Obunachilar telefon qilib. Oxirgi narxi 20 millionni kam yo'q. Telefon raqamingiz 253 46 46 97 97 253 53 46 46 46 46. Rahmat, sog' bo'ling.